milliy ohanglarimiz go'zalligiga nima yetsin Gulyuz? Albatta, milliy sozlarimizdan taralgan go'zal ohanglar studiyamizga ham bahoriy ko'klam kayfiyatini olib kirdi. Albatta. Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar. Qalbi qaynoq go'zal tuyg'ularga oshno azizlar. Asl san'at, jonli ijro muxlislari. Assalomu alaykum, milliy mumtoz musiqa san'atimizning asl ixlosmandlari. Fayzli oqshom dasturi yana siz bilan. Bugungi oqshomingiz ham fayzli o'tadi degan umiddamiz. Tashqarida qor, havo birozgina sovuq, lekin studiyamizda kayfiyat a'lo, harorat esa yuqori. Har doimgidan a'lo, har doimgidan yuqori desak ham bo'ladi. Boisi anchadan beri siz u biz tomoshabinlarimiz kutgan ustoz san'atkor bugun studiyamiz mehmonilar. Albatta, va teletomoshabinlarimizga, muxlislarimizga shuni tavsiya etamanki, darhol qo'llaringizga uyali aloqa telefonlarini olib, maxsus raqamlarimizga SMS ko'rinishida yoki Telegram tarmog'i orqali ovozli xabar ko'rinishida savollaringizni, tilaklaringizni, tabriklaringizni yo'llashingiz mumkin, chunki bunday imkoniyat har doim ham bo'lavermaydi. Albatta, jonli ijro, jonli muloqot va jonli ijrolar zavqini biz bilan tuyasiz va Timur aytganidek, mana shu jonli efirdagi bir soatdan foydalanib qolasiz degan umiddamiz. Muxlislarimizni ham ko'p kutirmagan holda, o'zimning ham sabrim chidamay ketyapti, mehmonimizni taklif qila qolsak, demak, milliy mumtoz musiqa san'atimizning yorqin namoyandalaridan biri, betakror ovoz sohibasi, O'zbekiston xalq artisti, el-yurt hurmati, fidokorona xizmatlari uchun, buyuk xizmatlari uchun mehnat shuhrati orzellari sohibasi, sevimli san'atkorimiz Munojat Yulchiyeva. Marhamat, ustoz. Assalomu alaykum, Munojat opa. Xush kelibsiz studiyamizga. Xush ko'rdik. Bahor gullaridek go'zalsiz Munojat opa. Ko'z tegmasin. Doimgidek ko'rinishingiz a'lo darajada. Rahmat. Fayzli oqshom dasturining muxlislari uzoq kutishdi sizni. Bizga juda ko'p SMS xabarlar, qo'ng'iroqlar bo'ldi. Muxlislaringiz uzoq sevib sizni sog'inib kutishdi. Xursand biz ko'rganimizdan ularning nomlaridan ham minnatdorlik bildiramiz tashrif uchun. Rahmat. Men ham xursandman. Lekin shunday bo'lib qoldiki, necha marotaba to'g'ri aytdingiz, taklif qilindim, lekin vaqtimiz to'g'ri kelmadi. Sizlarda vaqt bo'lganda menda vaqt bo'lmadi. Davlat tadbirlari bu yerda, imtihon nimalarimiz, o'qish jarayonida. Shuncha mana bugunga nasib qilgan ekan. Albatta. Sabrning tagi sariq oltin deydi-ku. Mana biz sabr qildik, mana oltinga erishdik. Albatta, bugungi dasturimiz go'zal o'tadi degan umiddamiz. Muxlislaringizdan keladigan savollarga tayyormisiz, Munojat opa? Endi tayyorman. Faqatgina javob berishga qiynalmasam bo'ldi. Kutilmagan savollarni bo'lsa kerak albatta muxlislarimiz tomonidan. Ko'ramiz. Muxlislaringiz menimcha o'zingiz singari san'atni yaxshi tushungan, san'atni qadrlaydigan ixlosmandlar, hammasi xudo xohlasa yaxshi o'tadi degan umiddamiz. Albatta. Mana bir qator ustoz san'atkorlar bilan tashrif buyurdingiz, sozandalar guruhi bilan bir og'iz tanishtirib o'tsangiz, mana Ahmadjon Dadayev ustoz san'atkorimizni boshqalarni ko'rib turibmiz. Bu yerda mana shu bizni yangi ochilgan O'zbek Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'at institutida jurnavoz bo'lib ishlaydigan katta bir mutaxassislarimiz mana Mansurbek Voisov va Umidjon va mana bu ukamiz ud sozida Bahodirjon va siz aytgandek ustoz san'atkorimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ahmadjon Dadayev. Bizni ashulalarimizga jurnavoz bo'lib menga yordam berishadi. Ustoz ijodkorga, ustoz sozandalar bilan birgalikda jo'rlikda tashrif buyurgansiz. Xush kelibsiz yana bir bor. Demak, Munojat opa, biz o'z joylarimizni egallab olamiz. Muxlislaringizni ko'p kutirmagan holda birinchi bo'lib ijrodan boshlasak bo'ladi, demak, to'g'rimi? Tayyormiz? Tayyormiz. Demak, sizni o'z joyingizga taklif etamiz. Biz esa o'z joylarimizga egallab olamiz. Aziz teletomoshabinlar, fayzli oqshomning bugungi mehmoni Munojat Yulchiyeva. Sohre
Yolg'on emas,
Афарин. Ajoyib. Bu ijro qilganimiz maqom yo'llaridan o'sha talqin ushog'i deb aytiladi. Mana shu aynan milliy musiqa merosimiz maqom bo'lganligi uchun maqomdan boshladim ijroyini. Albatta, va juda ajoyib bo'ldi. Rahmat. Rahmat. Marhamat, Najot opa. Suhbatni boshlasak bo'ladi. Undan oldin Bir piyola choy bilan boshlaymiz va Munojot opa bu gapni sizga juda ko'p bor aytgan bo'lsa kerak, hozir sozandalarimiz ham bu gapimga qo'shilsa kerak. Agar yoshligingizda nimadir sabab bo'lib, boshqa kasb, deylik, shifokorlik kasbinimi yoki o'qituvchilik kasbini va hokazo, boshqasini tanlaganingizda o'zbek san'ati juda ko'p narsani yo'qotgan bo'ladi. To'g'risi bu chin yurakdan, chin dildan aytgan fikrim edi, chunki hozirgi ijro o'z isbotini bilan bo'ldi, adashmasam juda ham. Albatta. Maromi yetib professional ijro bilan biz hozir guvoh bo'ldik va maroq bilan tingladik. Munojat opaning bunday go'zal ijrolariga nafaqat yurtimizda balki dunyoning yuksak sahnalarida insonlar, muxlislar katta olqishlar bilan muxlislik qilishgan desak bo'ladi. Rahmat, lekin ozgina o'zimda shu shamollash alomati deymizmi, allergiya ketmagani uchun ozgina men o'zimda sezdim, lekin balki tomoshabinlar sezmagandir. Biz shaxsan sezmadik. Shundan xizorat tortib turibman. Ming bor mabodo muxlislarimizdan uzr so'ragan holda oldimdan uzr so'rab qo'yaman. Va asl san'atkorsiz-da baribir. Mana shunday sovuq kunda ham, mana shunday holatda bo'lsa ham, mana shunday katta ashularni, katta maqomni ijro etib, ko'plab teletomoshabinlarimizni xushnud ayladingiz. Rahmat. Albatta, allaqachon savollar yog'ilib kela boshladi, Munojot opa. O'zim ham shu savolni berishni bir dilimga tukkan edim bugun. Ismingiz kasbingizga nechog'lik ahamiyatli deb o'ylaysiz? Irodixon Bekjonova To'rtko'l tumanidan so'rayaptilar. Umuman haqiqatan ham Munojot Yo'lchiyev ismini eshitganimizda nafaqat maqomatimiz, balki o'sha Munojot nomli bir katta maqom taronamiz yodga keladi. Albatta. Nima deb o'ylaysiz, ismingizni kim qo'ygan shu haqda bir og'iz? Albatta, ismimni ota-onam o'zlari qo'yishgan o'sha tug'ilgan paytimizda. Endi bu balki oila muhitiga ham bog'liq bo'lsa kerak. Bizni onamizni otalari o'zlari dutor chertib, ashulalar xirga qilib yurgan ekanlar, keyin undan tashqari mana o'zimni onamlar chiroyli ovozlari bo'lgan. Hattoki mana hujjatli filmlar olinganda Fransiyadan, mana o'zimiz O'zbekistondan borib olishganda ashulalar xirgoy qilib ularni ovozlarini tasmalar yozib qo'yganmiz. Haqiqatan chiroyli haligi ruschada aytgan barqni golos deyishadi. Shunaqa ovozlari bordi. Shu ovozlari ta'sir qilganmi, keyin mana shu tug'ilganimizda shu musiqaga oshitalikmi, shu munojot qo'yaylik deb ota-onam tomonidan o'zlari, albatta o'sha mahallada domla imomlarini chaqirib, shunaqa odat bor edi, maslahatlashib kitobga qarab mana shu kunda, shu soatda tug'ilgan farzandlar uchun qanday ismlar ro'yxati bor deb nima qilishar ekanda, keyin bir nechta ismlardan mana shu Munojot ismimni tanlab, menga shu ismni qo'yishgan. Chunki men o'zim guvoh bo'lganman, mendan keyingi tug'ilgan singillarimni o'sha domlamizni chaqirib, imomni chaqirib, uyda kitob yozib, mana shu uchta ism deb keyingi bir singlimni ismini qo'yishganda, ular qo'ygan ismdan boshqa ism menga ko'proq yoqqanda shundan bilaman. Demak, men ham ismimda shu kitobdan ota-onalarimiz maslahatlashib, o'zlaricha qo'yishmagan, lekin shu maslahatlashib. Bejizga bo'lmagan ekan. Lekin bilishimiz bo'yicha, ishimiz bo'yicha san'atga qadam qo'yishingizda otangiz hamda akangiz qarshilik qilishgan ekan. Lekin tog'angiz ancha hissalari qo'shilgan ekan shu san'at ostonasiga kirib, ushbu yo'nalishda ijod qilishingizda. To'g'rimi? Hozir ham ha, to'g'ri ish qilgan ekanman deb faxrlanib. Faxrlangan bo'lsa kerak. Xozman akam mandan 3 yosh kattalar. O'sha qarshilik bo'lib yurganda armiyaga safarga otlanib ketadigan bo'lganlar va armiyaga ketganlardan keyin men o'qishga kirib, ular armiyadan kelgunlaricha men televizion orqali chiqib, shu aynan 1980-yili Hazrat Navoiyning shu Munojot hamda ushoq ashulalarini ijro etib tanilganman va o'sha yerda ular Germaniyada xizmat qilayotgan joylarda televizorda ko'rib, ko'zlariga yosh olib, menga xat yozganlar akam. Men seni shu san'atga shunday
iqtidori, shunday ovozim bor ekan, qarshilik qilgan ekanman, noto'g'ri qilgan ekanman. Hozir mendan afsuslanaman, lekin o'zining yo'lini topganingdan, shu o'qishga kirganingdan xursandman deb yig'lab xat yozgan ekanlar. Lekin tog'alarim shu otamni ko'ndirib, nima qilishgan, Alloh rahmatsin, ular o'tib ketishdi. Mana o'tgan yili shu tog'am olamdan o'tdilar, 80dan o'tib 86 yoshlarda olamdan o'tdilar. Men aynan shu san'atga qadam qo'yishimda, san'atga kirib kelishimda tog'amni Abdulajon Mavlonovni qissalari juda ham katta. Xullar shod bo'lsin. Albatta, Alloh rahmat qilsin. Rahmatsiz ajoyib. Ovozli xabar ko'rinishidagi savollar ham bor, demak, eshitsak bo'ladi. Marhamat. Assalomu alaykum. Munajot opa, men 50 qaladan aytvala olaman. Fayziy oqshom ko'rsatuvining doimiy muxlisiman. Assalomu alaykum. Avvalambor men mana shu Fayziy oqshom ko'rsatuvining ijodkorlariga katta rahmat aytmoqchiman. Chunki ular shu bizga yoqadigan san'atkorlarni efirga jonli tarzda olib chiqishyapti. Munajot opa, men sizga savolim shuki, mana siz kuylab kelayotgan mustahzo tanovor musiqalarini sevib tinglaymiz. Mana shu qo'shiqlaringizdan bittasini iloji bo'lsa aytib bersangiz. Oldindan rahmat. Rahmat. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Navbatda tanovor ashulamiz bor, ijro qilib beramiz. Muxlislaringiz sezishgan. Albatta. Tanovorni kutishadi. Va SMS ko'rinishidagi savollarimiz ham bor. Birinchi bo'lgani uchun mayli shundan boshlay qolaylik. Maqom ashulalarini zamonaviy uslubda cover qilib yo'nalishda aytayotgan xonandalar bor. Shu haqida fikringiz qanday? Dilmurod 2973 raqamidan. Endi zamon taqozosi bilan shu cover up ko'rinishida ijro qilib kelinyapti. Lekin bilasizmi, o'sha maqom yo'nalishidagi ashulalarimiz ko'proq siz aytgan o'sha savol bergan ukamizga ham aytmoqchiman. Ular ijro qilayotgan, kavrapda ijro qilinayotgan ashulalar hammasi maqomdan emas. Bastakorlar tomonidan yoki xalq ashulalarini ijro qilib chiqishyapti. Maqom ashulalarimiz juda ham mana hozir ijro qilganimdek katta diapazonlik va uzoq bir vaqtni oladigan ashulalar, uni kavrapda 5 minut, 3 minutlikda ijro qilib bo'lmaydi-da. Shuning uchun maqomlardan ijro qilganini men eshitmadim. Agar aytgan taqdirda ham o'sha munosabatingiz ijobiy bo'ladi. Asosiy yo'nalishini o'zgartirmagan holda, masalan, men o'zim o'sha bastakorlar ijodidan mana ustozimiz Muhammadjon Mirzayev qalamiga mansub bo'lgan Fog'on kimni ijro qilib chiqdim. Lekin o'sha Ma'murjon Uzoqov qanday ijro qilgan bo'lsalar, shunday ijro qilganman. Faqat shu ovozni atrofida shu elektron nimalar chiroy berilgan. Zamonaviy. Hech qanaqa ovozdagi yo yo'nalishda o'shaligi intonatsiyada o'zgarish bo'lmagan. Bu asl holatida ijro qilingan, faqat bezak berilgan. Buni buzdi deb ayta olmaymiz. Lekin Jahongir Otajonov ijro qilgan, masalan, o'shaligi jonon bo'laman deb. Jonon bo'laman deb ularni shu buzildi desak to'g'ri bo'ladi. O'shunaqa buzmagan holda asl holatida ijro qilsa qarshi emassiz. Qarshi emasman. Ha, chunki o'z maqomlarimiz ham o'zi ohangi bilan, kuyi bilan keladi-ku, ularni ushlab qolgan holda qimmatliligi ham mana shunda aslida, durdonaliligi, to'g'rimi? Albatta. Nojit opaga bermoqchi bo'lgan savolim, bugun shogirdlaringiz juda ko'p, sizga hayolan bir ustoz sifatida murojaat etadigan, sizni tinglab o'ziga ustoz biladigan yoshlar ko'p, lekin o'zingiz ham mana Muhammadjon Mirzayevni esladingiz, haligacha yosh bir intiluvchan shogird singari Shavkat Mirzayev ustozingizdan haligacha o'rganib kelasiz, to'g'rimi, Nojit opa? Men har gal intervyularda qayerda bo'lsa qat'iy nazar, men albatta ustozimni o'sha Muhammadjon Mirzayevni o'tgan bo'lsalar ham yod qilamiz va hozirda mana o'zlarini, bilimlarini, o'g'itlarini berib kelayotgan ustozim, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shavkat Mirzayevni har doim aytib o'taman, chunki meni shu munojat yo'lchiva bo'lib tanilishimda shu Shavkat Mirzayevni va Muhammadjon Mirzayevlarini, ularni mehnatlari juda ham yuqori. Men masalan bastakor emasman. Kuy bastalay olmayman.
Masala bastalar miman deyishim ham noto'g'ri bo'lishi mumkin, lekin bunga harakat qilmaganman. Unga nima bo'lmagan. Ustozlarim mana shu meni holatimda, meni ovozimga, meni imkoniyat darajamga mos so'zlarini topib, ashula qilib, yoki o'sha maqomlardan yoddan chiqib ketayotgan ashulalarni qaytadan jilo berib, menga o'sha o'zimnikidek qilib tayyorlab berganlar va men ularni taqlid qilib aytganman. Men bundan hech qachon qo'rqmayman. Ko'p intervyularda ham aytganman. Bu taqlid degan narsa, masalan, endigina san'atkor san'atga qadam qo'yib kelganlar hammasi taqliddan boshlanadi. Kimdir yo'nalishida ijro qilib kelib, keyin o'zining yo'lini topib ketadi. Masalan, o'sha o'z navbatida Habiba Oxunovaning ashulalarini ijro etib yurganman va shu ustozim kelib qo'liga kelib tushganimdan keyin ular siz o'zingizni ovozingizda boshqalarning ovozini nima qilmang? O'zingizni ovozingizni taqlid qilmang. O'zingizni ovozingizni yo'naltirib, ovozni chiqarib ijro qilib bering deb aytganlar. Shuning uchun meni o'zimni yo'limni, o'zimni maktabimni yaratib berganlar ustozim. Shuning uchun men haligacha ular bilan mana shu dasturlar tayyorlashda va mana bugun ham bu yerga kelishdan oldin ulardan duo olib kecha xabar berganman. Hozir televizorning qarshida qarab o'tirgan bo'lsalar kerak. Kamko'slarni keyin o'zlari menga telefon qilib aytadilar. O'zimiz kamko'sini tushirib olaman, xudo xolasa. Ustozga rahmat deymiz. Uzr so'rayman mabodo. Ustozlarimiz omon bo'lsin. Mana shunday shogirdlar kamolini hamisha ko'rib yuring deymiz ustozga. Yana bitta savol bering va muxlislar yana ijrolar so'rashyapti, ijroga o'tsak bo'ladi. Bu asosiy urg'uni ijroga beramiz, savollarni ham o'qib eshitish harakat qilamiz. Doim milliy matolarimizdan tikilgan go'zal liboslarda sahnaga chiqasiz. Imijingiz ustida kim ishlaydi Andijondan? Muqaddamxon Sayfiddinova. Ko'pchilikni qiziqtirgan savol bo'lsa kerak. Mana bugun ham juda go'zal ko'rinishdilar. Albatta. Endi mana siz bilan suhbatlashgandan keyin ko'p o'yladim. Aytdim, hayotiy kiyimni kiysiz ham bo'ladi dedingiz. Keyin o'yladim. Shu hayotiy kiyimdan uzun kiyim albatta kiyib kelmoqchi ham bo'ldim. Keyin sochimni bir turmaklasam, shu Yevropacha usulda muxlislarimiz qanday bo'ladi? Men maqom aytsam, bu yerdan keyin ashulalar ijro qilsam-da, unga ham bir mehnat kerak-da, unga ham vaqt kerak. O'sha nimaga borishim kerak? Mutaxassislarga borishim kerak. Shuning uchun men o'zimni munojat o'zimga o'zim aytdim. Munojat o'zingni o'sha yo'lingdan qolmagan. Mana shu o'zingni soching mayda o'rib, milliy kiyimda kiyib bora qoling, tinchgina deb o'zimga o'zim buyurdim. Va bugun mana shu milliy holatda keldim va mana shu meni ustimdagi liboslarni dizayner mana hamma kostyumlarimni qarayib, hamma kostyumlarimni Abdukarim degan dizayner yigit, nima yigitimiz, ular men bilan maslahatlashib, o'sha matolarni ham hattoki bozorga tushadigan bo'lsa, borib matolarni birgalab tanlashib hattoki masalan menga yoqib, mana shuni yoqadi menga material. Shundan tayyorlaylik mato desam ham ular ko'ra biladi-da. Abdukarim aytar, "Opa, men bu keyin bu yoqqa chiroyli ishlab bersak, bezak qilsak, haligi pop-oplardan o'sha chiroyli nimalar naqshlar qilsak, milliy nima yo'nalishda chiroyli chiqadi" deb meni ko'ndiradilar. Keyin haqiqatan tayyor bo'lganiga qarasam, o'shaligi menga ko'rimsizgina bo'lib ko'ringan matodan bir chiroyli libos yaratdi. Ajoyib libos yaratgan bo'ladi. Abdukarim ukamizning qo'llari gul. Va siz kabi mashhur insonlar mana shunday televiziyalarda, katta-katta sahnalarda chiqishlar qilganingizda yoshlarimiz, qizlarimiz ko'rib ham mana shunday go'zal liboslarimizni ko'rib, sizga havas qilib, ular ham kerak bo'lsa Abdukarim akaga murojaat qilib bo'lsa ham o'zlarini imijlarini mana shuni o'zgartirib milliyligimizni yo'qotmagan holda bu baribir bizni o'zbegimizni go'zal ajoyib liboslari, rang-barang liboslaridan hisoblanadi. Shuning uchun aslo charchamang mana shunday liboslarimizni ham milliyligimizni targ'ib qilishdan. Hattoki milliy konsert liboslaridan tashqari hayotiy kiyimlarga ham mana kiyimlarni ko'rgandan keyin bir nechta
muxlislarimiz murojaat qilishib, ularga borib o'zlari libosda tiktirishdi va bundanki hali ko'p shunday mana bo'lyapti. Ilohim omadlarini bersin. Men shu fursatdan foydalanib Abdukarim akamizga ham o'zim minnatdorchilik bildirmoqchiman. Chunki ko'p hollarda ularga rahmatimni ayta olmayman ekran orqali. Mana shu bugun fursatdan foydalanib ularga qo'llar dard ko'rmasin, rahmat demoqchiman. Va bu tabrikdan keyin, salomdan keyin aniq yana bir ajoyib libosni tayyorlab qo'yadilar. Va mana shunday libosda sahnaga chiqadigan san'atkorlarimiz ko'paysin deymiz. Albatta. Tilak ko'rinishidagi ovozli xabar bor ekan, shuni ham eshitib, keyin ijroga o'tsak. Marhamat. Assalomu alaykum, Minojat opa. Biz siz oilamiz bilan juda ham yaxshi ko'rib tinglaymiz. Ayniqsa rahmatli otam sizni har bir qo'shig'ingizni, har bir chiqishingizni intizor bo'lib kutardi. Opa, boringizga shukr. Farzandlaringiz baxtiga, oilangiz, vatanimiz, elimiz baxtiga doim sog' bo'ling. Biz sizni doim yaxshi ko'ramiz. 4 yildan nozimman. Men sizga savolim yo'q, chunki men uchun siz mukammal, ideal shaxssiz opa. Kattakon rahmat. Sizga savollar yo'q ekan. Ideallar uchun katta rahmat. Katta rahmat. Alloh panohida bo'ling, sog'-salomat bo'ling. Qayerda bo'lsangiz ham, siz ham tinch, omon, sog'-salomat. Turkiyadan deb eshitdim, adashmasam. To'rtko'ldan dedilar shekilli. Turkiyada ham muxlislaringiz ko'rib turibdi, adashmasam. Ko'rib turibsiz. Barcha muxlislarimizga o'z tilaklari uchun katta rahmat aytmoqchiman. Sog'omon bo'ling, singlim, rahmat. Rahmat. Shu muxlislar uchun endi bitta ijro qilib berasiz. Ijro beraman. Rahmat. Sozandalar guruhiga murojaat etamiz. Xo'p. O'zgan chashlarni ijro qilib beramiz. Marhamat. Bye.
O'zbekiston xalq artisti Munojat Yo'lchiyeva. Hamda sozandalar guruhi. Katta rahmat deymiz professional darajadagi soz uchun, musiqa uchun. Marhamat Munojat opa. Yana allaqachon savollar keldi bizga. Timur, mayli siz boshlang. Yoshim 14 da. Kelajakda siz kabi hofiza bo'lmoqchiman. Ishni nimadan boshlasamni, boshlashimni maslahat berasiz? Mubinaxon savol beribdilar 21-25 raqamidan. Rahmat. Assalomu alaykum. Mubinaxon qizim. Siz endi maktabda o'qiyotgan bo'lsangiz kerak, oddiy maktabdanmi yoki musiqa maktabdanmi yoki musiqiy bilimingiz bormi yo'qmi buni men bilmayman. Lekin agar ovozingiz bo'lsa, hozir mana 14, 15, 16, 17 yoshlarda ovoz o'zgarish nimasi bo'ladi? Endi ruschada aytganda mutatsiya deydi, ovoz o'zgarish jarayoni bo'lib o'tadi balog'at yoshida o'g'il qizlarimizda. Lekin qizlarda unchalik ko'p kuzatilmaydi, lekin baribir ehtiyot bo'lish kerak. Agar ovozi bo'lsa, mutaxassislarga murojaat qilib, maslahat olish kerak. Hozirgi bu yoshda men tavsiya qilardim barcha shu yo'nalishda o'qiyotgan, musiqa maktablarida, kollejlarda o'qiyotgan farzandlarimizga maslahatim. Mana shu yoshda o'tish davrida iloji boricha ovozga kuch bermasalar. Chunki mana o'zi mutaxassis bo'ladi, ishlaydi, lekin ba'zi bir mutaxassislarimiz bolani ovozi hattoki mana bizni ovozimizdan da kuchliroq yuqori pardalarda bemor chiqadigan bo'ladi-da hozir. Ularda shuning uchun shikast berib qo'ymaslik uchun baland pardadan ijro qildirib yoki katta bir asarlarni ijro qildirmasliklarini iltimos qilardim. Zo'r qilib qoladi. Zo'r qilib qoladi. Mana biz ham yosh bo'lganmiz, lekin ustozlarimiz bizga bergan ashulalarini biz o'zimiz tanlab, o'zimiz imkoniyat darajamizda, o'zimiz ovozimiz yetadigan pardalardan o'zimizcha xirgoya qilib aytib yurganmiz. O'sha tadbirlarda haligi san'at g'unchalar degan nimalar bo'lardi, qatnashganmiz shunday tanlovlarda. Lekin ovoz zo'riqtirmasdan bola o'zi imkoniyat darajada ijro qilsa, o'sha ovoz paylariga zarar kelmaydi. Shuning uchun meni tavsiya bermoqchi edim, agar shu yo'lni tanlamoqchi bo'lsa, biron bir milliy cholg'ularimiz dutorini chalishni o'rgansalar, notalarni o'rgansalar, solfejo degan fanimiz bor, shularni notalarini kuylashni o'rganib, notaga qarab yoki mana pianinoda dars olishlari mumkin. Keyinchalik o'ziga yordam bo'ladi. Hozircha asosni qurib olish kerak. Asosni, keyin ovozga keyin urg'u beriladi. Albatta, bu masalan deylik, ilohiy ovoz berilgan bo'lsa, hech qachon sizdan bu ovozni Allohdan boshqa hech kim ola olmaydi. Biroq o'g'irlab keta olmaydi, yo'q qila olmaydi-da, chunki ilohiy berilgan har bir insonga iqtidori, masalan deylik, kimdadir ovoz ashulla, kimdadir yaxshi she'r o'qish, kimdadir matematika yo'nalishida chiroyli iste'dod bo'ladi, yoki injenerlik tomonidan deymizmi, vrachlarimiz o'zida shunda iqtidor bo'ladi-da. Albatta. Shuning uchun demoqchiman, o'zini o'sha yo'nalishini tanlash uchun ota-onalar mana shunday ko'rik tanlovlarga, masalan, ovozi bo'lsa, biron bir qatnashtirib, bolani chiqaraman, bir mashhurlikka intilib harakat qilib bekor shu pand berib qo'yish kerak emas deb o'ylayman. To'g'ri, to'g'ri. Shunday ko'p holatlar bo'ldi-da, mana ko'rik tanlovlar televizion orqali bo'ldi, mana Yulduzcha nimalarda o'zimiz qatnashdik. Ba'zi bir shu yoshdagi bolalarimiz o'sha yarim yil mobaynida uchta etapdan o'tib, tegunlarga chiqarib, ovozlari o'zgarib qolganini sezdik-da. Ovozlar xirillab qoldi yigitlarimizda. Biz o'shani ehtiyotini qilib, keyingi etaplarda o'tkazmaslik uchun avaylab qoldirgan edik, lekin ota-onalar noto'g'ri tushunganlar. Noto'g'ri tushunib, mana bolam chiqish kerak. Men shunda ota-onalarga tushuntirmoqchi bo'ldim. Baraka topkurlar. Sizga hozir bir kunlik yoki mana shu bir yillik
شهرت شان شهرت کردم یا که بر عمر لی کردم. یهشین. شنگیم اتانلا رحمت دب بالارنا احتیاطان خلاص کیشته. شنو ادبارگا اصلا بولاده. دیماکی مبینهان. اشنه نمیدن باش لی دبتر. اشنه باش لی میتونه ریکانسیز میاد. اند اون طریق اند آنچه کتاب بپایان. بالار اند مثلاً اگه موسیقی باردیم بسه ملی موسیقی چالگلار میکردیم بالارم از تورتن سمت بیتریان دیگه موسیقی مهتاب لاری آل شرده. اگر یوروپ چالگلاری آل دیم بسه سکریپکی فرتپیانا باشکه اینسیدنت لارشون برند سنفتن قبول کرد فرتپیانا که اند بولار اشون مهتاب تام تشکاره سباقت آل شلارم ممکن. رحمت جواب چون نوبت تگی سوال یکن آرده کنسرت بیرش نریجه خلگیم مسیز 09-01 رقمی گست سوره یابدیلر بیم چه جده کبچلیک کتای یابدی کنسرت دستورون نماش ایتشنگیزنه بو سوالنه من استازم ایشت برگم بسالا کرده استازم هر دایم ایتادلار کنسرت خلشینگیز کرده کنسرت بیرشمیز کرده تایرلگ ادمه خلیم اینده من پاندیمی بوب قالب توختب قالد بریل دوام ده اونگشه بس کنسرت بیرب کلدیک هر یل دوام ده اسم را داده فورم لر سرایده اند کنسرواتوری از آلاره ده چند کوب بار بولگن ایند منا شوندی تدبیر لر اولاب ترم از خدا حالا سه کنسرت دستورن تیار لب بیروش نیت مز بار من استادلرم استادم بیل با اولاب ترب تلر من هر دایم من گرم کوچی بیروب تر آدلر ده اند یعنی یعنی مرر لرگه البته خدا حالا سه کنسرت بیارم از دیمک یکن آرده ایکن 09-01 رقمی گسه اوندن آلدن اسه بگن اکران آلددن ازاقلشمین منه مینی کنسرت دستور بوله یبته بگن دسه کم بولده رحمت مناجده با نبت تگی آوازلی حبر نخم اشتسک محمد که گن نبت تگی سوال گوتم اسلام علیکم داشکین عبدالوخت من علیکم سیزگه سوالم بار سوال شو نیباره که سنت مشخور انسان سیز دنیا کورگن سیز اویلنگیز نمونه لی شونده بسه ده اشلمگه نازو اینگیز بار ما جوابشون آلدنه رحمت عجایب سوال بولده رحمت عبدالوخت طور سوال بولده حقیقت ده اینده انسان عمر دوامده ارزو قلده نیت خلاده کوب نسلر نه، لکن من آرمان داشت خانه بر آرمان دین من بیوق. خدا گشکر من یوش لگیم دم شو اخلاق من تنه گرم دم. تنقلی سانکار بولم من دیپ آلمی مسات کویگم من. لکن شو باش دایت اوت لرینگز آتام خرس لی قلب مکیم پایت لرده. پایت دو قوی بگم پایت آتام ایت لرده لر. قزم سین خدا حالا رئیس بوله سندر. من آتا یو من بر رهبری قلم میم رئیس بومی من خود من ارتباط بر رئیس خود سایل پیدا کنده یو من رئیس بومی من دردم که گن بر شوند بر خالد بگن وقتش داورد مهتاب بزرگیم که قدر یوریس بول مخش بگم من اوندان تاشکار یه نه ترجمان لیکه تلگه قزقشم یقاریده ترجمان بولش نیتم بار لیکن حاضرم شل مگن یه نه بر آرمانم این آرمان دیامیم لیکن نیتم اش یوشم نیچیه بار سیم شو انگلیس تلب بویچه یخش بیه مرال شو آنها تلده گپرا آلش نه من آلمی مقصد کویم من لیکن من ازم از گن براز گپرا من شو انگلیس تلده من فارس تلده بیه مرال صفات لش آلمان لیکن شوند فرزند لرم عیت دلده اولم عیت دی که ایا جان سیزگن نمکری کانچر مفظ من کری ترجمه کبیرم دیند ولی بیه مرال گپرا شده فرزند لرم شونی چون میتونم من ازمشون کردم من قزقشم دیم من اشون دیگه قزقش لب بار خودش. وای جان چرچم اسم شون چه مكافات لرده آلتیس شون چه دولت لرده بولدیس این تو لب ورگ نه لیکن فرانسوی البته من اشون مقصد خود اینگیزم البته خایس یاش خایس داور بولش نقدی نظر مقصد لرم از بر مقصد ایرش کنم زاکین که این نبته یک مقصد لرم از یک خراب خط حرکت ما باشه مسکو تو آروم شونی چون من سزن شجاعتی زد کورب هوا سیم کلی ابتدا سیدی یاش که تولگانم زخم سیدی که شجاعت بزدیم بولشند خوردم. اولدن در جواب بیار پایین گزده سه کم بولاده بخارا ولایت پیشکو تو من دان روشن بیکسوره گنی کلر مناجات و پیچات اینگز گزافر لرت لایمان هاننده بول مگه اینگز ده خیس کس پیگاسی بولرد اینگز دیمک یوریست یا کی تشناس ترجمان بولگم بولاد. یا کی رئیس. و یک قرار دایت مخشیدم که فرانسوس
tilini ham yaxshi bilsangiz kerak nazarimda, chunki 20 dan ortiq konsertlar qo'ygansiz Fransiyada. Ko'proq, undan ko'proq. Sanog'iga yeta olmaymiz. Lekin men maktabda fransuz tilini o'qiganmiz. Maktabda fransuz tili o'qituvchimiz juda ham yaxshi mutaxassis edilar. Keyin bir gal bizni o'zi o'qituvchimizdan tashqari boshqa bir yana yoshroq o'qituvchimiz kirib dars o'tganlarda yana ham qiziqib qolganman fransuz tiliga. Shu bir hafta bizga dars berganlardan keyin men aynan shu fransuz tili bo'yicha mutaxassis bo'laman deb oldimga nima qilganman. Mana hozir mana aytganingizdek ko'p Fransiyaga tashrif buyurganimda endi fransuzcha gapirishadi menga. Madam, o'zgina gapira olaman deymanda gapirsam, yo'q, sen juda chiroyli gapiryapsan. Yana gapirishadi, lekin javob beraman. Aksensiz shunaqa chiroyli gapiryapsiz, siz bilasiz deydi. Keyin yonimda o'sha prodyuserimiz o'zlari ham fransuzning ona tilida gapiradi, ingliz tilida ham, o'zi eroniy ayol. Bular aytdiki, tushunadi. Bemoral gapirishaveringlar, tashab qo'yardi. Hattoki intervyularda biz shunday bir nimalar bo'lgan, holatlar bo'lgan. Ingliz tilida ham intervyu berganman, jurnalistlarga fors tilida ham intervyular berganman. Chunki tarjimon yo'q edi. Majbur bo'lganmiz. Shu yerda bir doirachi yigitimiz, Nordirjon degan doirachimiz ingliz tilidan yaxshiroq bilardilar. Keyin ba'zi bir so'zlari kelmay qolganda, "Nodir, men bu yerda so'z nima derdi? Tarjima qilib bering" deb so'rab olardim-da. Shunda qilib ish qilib bir amallab o'zimiz intervyuni berganmiz. Yashang, til bilish juda ham ajoyibda, baribir. Lekin O'zbekistonda gapirmasligiga harakat qilaman. Ha, hozir so'rashimni kutib bildingiz-a? Hali bir gapirib bering fransuzchada demoqchi edim. Oldindan javob aytib qo'ydilar. Bu parler français dedi. Bonjour madame. Merci. Comment allez-vous? O. Endi ko'p hozir gapirishmagan so'zlar esimga tushib qoladi. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Chante, masalan. Bemoral, masalan, ular bilan salom alik qilib, oilam haqida gapirishim mumkin. Muloqot qilib keta olasiz demak. Fransiyaning o'zida bo'lsalar, demak, darhol muloqotga kirishib keta oladilar. Har holda. Aha. Juda ko'p tilaklar ham kelyapti. Andijondan shogirdingiz Gulmira Abdullaxatova yozyaptilar. Sizday ustozim borligida faxrlanaman. Bizning xalqimizning baxtiga sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Deptilar. Yana ko'rib o'tirganlardan xursandman. Gulmirahon qizimizga omad, muvaffaqiyat, oilaviy baxt tilayman. Har doim mana shunday faqat televizorni orqali chiqarimda emas, boshqa paytlarda ham yo'qlab xabarlashtirsak yaxshi bo'ladi. Shogirdlar diqqatiga. Vaqt kelganda gapirib qolishdi. Yana bir gapirsangiz bo'ladi hozir. Assalomu alaykum. Farzandlaringiz va bizning baxtimizga sog' omon yuring. Jiyaningiz Xurshidbek. Xurshidbek jiyanim. Sizga xuddi shu gap. Kelib, nafaqat televizorda salomat bo'lsin. Jiyanim, ukamni o'g'illari o'zlari mana O'zbekiston davlat konservatoriyasida rubob sozda o'qiydi, jiyanim. Ularim kelajakda shu san'at yo'lida ishni davom ettiradi. Omad tilab qolamiz jiyanimga. Rahmat ko'rayotganingiz uchun. Bizni qo'shni respublikalarda ham kuzatishyapti, ularning nomidan ham katta sizga muvaffaqiyatlar, zafarlar tilanyapti va ular uchun yana bir ijro tinglamoqchimiz, munojat qilamiz. Rahmat, biz tayyormiz. Sozandalar guruhiga bo'ldi. Vaqtimiz qancha bor? Vaqtimiz xudo xohlasa 15 daqiqa bor. Sizdan yana bir finalda ijro kutib qolamiz. Ungacha yana shuni aytishim kerak, ulguramizmi? Hozir bitta kuylasak, keyin yana savollarga talablarga binoan tanavorni so'rashgan, uni dug'o qilsan degan ashlamiz ijro qilib beramiz. To'rtkovdan Lola xonapa uchun va barcha muxlislar uchun tanavor. Majnun
Katta rahmat. Bo'lmasa vaqtimiz tugab qolsa, aytolmay qolamiz yo. Keyin aytamiz. Yana ozgina savollarga javob berib olaylik, chunki yana muxlislaringizdan savollar keldi. Va eng muhimi sizning ovozingizni ehtiyot qilmoqchimiz. Hozircha ketma-ket emas. Aytgan sarim ovoz ochiladi. Yashang. Buni keyin to'xtatib bo'lmaydi. Masalan, konsertdan har gal, konsertdan oldin 2 soat o'sha dasturda ijro etiladigan ashularni o'sha ustozimiz Shavkat Mirziyoyev bilan birgalikda sahnada jonli ijroda ijro qilib bo'lardik. Ana undan keyin konsertda umuman charchash bo'lmaydi. Sekin shu nima deydi, muxlislarning talablariga binoan 3-4 ta ashulalar ijro qilishga to'g'ri kelgan. O'zi aslida 30-34 daqiqalik maqomat ashulalarimiz ham bor ekan aslida munojat aytib. Endi bu turkum asarlarimiz, katta ansambllarni ijro qilinadigan 20 minutlik, masalan, turkum saroxborlarimiz, shunday 20 minut, 25 minutlarga ham boradi. Uzun kela davomli taronalari bor. Shuning uchun kamida bir 7 ta ashulalar ijro qilinadi-da. Juda katta kuch sarflanadi demak. Savol bor. Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanidan muxlisingiz san'atning shu yo'nalishini tanlaganingizga biror marta bo'lsa ham afsus qilganmisiz? Yo'q, afsus qilmaganman. Bitta so'z bilan berdilar. Turkmanistondan Jeyhun Batribayev yozyaptilar. Turkmancha ashula hirgoya qilib bera olasizmi deb. Afsus, men turkmancha ashula hirgoya qilib bera olmayman. Uning uchun tayyorgarlik qilib kelishim kerak edi. Lekin nimalarda harakat qilarmiz. Turkmanistonda balki xudo xohlasa konsert dasturi namoyish etsalar ijro etib berishlari mumkin, lekin men konservatoriya katta sahnasida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Zoya Soyning konsert dasturlarida Koreys milliy qo'shig'i Arirangni ijro qilganingizni o'z ko'zlarim bilan ko'rib tinglaganman. Yana qaysi bir millatlarning qo'shiqlarini ijro etishga urinishlar bo'lgan? Men ingliz tilida ijro qilganmiz, shu koreys tilida ijro qildim. Undan keyin mana forsiy nima tillarda bemalol ijro qila olamiz. Men juda ham yaxshi ko'raman fors tilini, o'zim chiroyli juda go'zal talaffuz qilinadi haqiqatan. Gapirish nimalari chiroyli bo'lgani uchun ijroni mana o'zimizni konsert dasturlarimizda ham
Samarqand ushog'ini ham men tojik tilida nima bo'lgan ijro qilganmiz. Men o'zim bugungacha shu ashularni ham aytarman deb mo'ljal qilgan edim. Sozandalarimga aytmadim, lekin uni oldinroq ozgina ko'rib olishimiz kerak edi. Hozir sozandalarimiz kamchiligini tashkil qilgan shu. Bunday asarlarga ko'proq sozandalar bilan ijro qilish to'g'riroq bo'ladi. O'shaning uchun keyingi dasturlarimizda demak, sahnalarda ijro qilib beraman. Fayzli oqshomda yana kutamiz, Munojot opa, vaqtingiz bo'lganda, xudo xohlasa, ovozli xabar ko'rinishdagi savol bor ekan, tinglasak. Assalomu alaykum. Men Qibray tumanidan Indira bo'laman. Munojot opaga shunday savol bermoqchi edim. Ko'rsatuvlarning birida shoira Farida Afruz siz haqingizda shunday bir ma'lumot bergandi. Aytishiga qaraganda, siz shoira Farida Afruzni 20tadan ortiq she'rlarini lirik qo'shiq qilgan ekansiz. Lekin biz tomoshabinlar buni hech qayerda guvoh bo'lmaganmiz. Bizga havola qilmagansiz. Buning sababi nimada? Javobingiz uchun oldindan rahmat. Rahmat. Sezgir muxlislaringiz bor, mana shunday kuzatuvchi. Haqiqatan to'g'ri. Men bundan bir necha yil ancha yil oldim, mana bir 6 yildan ko'proq ham bo'lib qolyapti, bir 10 yilga yaqinroq bo'lib qolyapti. Shu 16-17 ta milliy estrada yo'nalishida ashulalar yozganmiz. Lekin to'g'ri, bir katta bir sahnalarda bittagina ashulani ijro qildim. Bu ham bo'lsa, o'sha xalqaro Samarqandda bo'lib o'tgan Sharq taomlari festivalida Qaro qaro sochlarim degan ashulani ijro qildim. Chunki bu ashular o'sha rahbariyatimiz tomonidan ularga ma'qul bo'lganligi uchun hozirgi yurt boshimiz o'sha ashularimiz eshitib, shu ashularni ijro qilsin degan ekanlar. Men ularni aytganlarini bilmadimda, yo'q, men bunday ashlarni ijro qilsam menga gap tegadi, men milliy yo'nalishda endi e'tibor beraman. Undan oldingi birinchi prezidentimiz ham hayotidalar o'sha paytda. Men ayta olmayman desam, yo'q, o'zi yuqoridan shu iltimos qilishdi, shu ashlarni ijro qilib bering deganlardan keyin shu ashlarni ijro qilganmiz. Samarqandda, Registonda bo'lib o'tgan o'sha Sharq taomlarini ochilish nimasida ijro qilib berganman. Qanday kutib olishgan muxlislar? Juda ham ashu raqqosalarimiz yayrab o'ynashgan, ya'ni shohroq ashulaydi. Qaro qaro sochlarim deb mashaqa bir o'ynoqi chiroyli ashulalar bo'lgan. Buni men yana bir o'ylab turman, katta bir konsert dasturlarini qilsak, bir qaytadan bir ishlov berib, shu ashulalarni ham kirgizsammi degan o'ylar ham bor. Bir o'ylab ko'ramiz. Indira xon kuting. Demak, siz kutgan taronalar ham kuylanib qolishi mumkin. Timur, marhamat. Farg'ona viloyati Beshariq tumanidan Ahmadaliyev Islomjon, farzandlaringiz ichida san'atga qiziquvchilar bormi? Farzandlarim ichida qiziquvchilar bor, lekin san'at yo'lidan ketishmagan. Ikkita o'g'limiz bor. Ikkita o'g'limiz ham, katta o'g'limiz Aloqa universitetini bitirgan. Kichkina o'g'limi Milliy universitetni bitirgan. Hozirda o'zi ular boshqa yo'nalishda. Uyda bo'lganlarida bir xirgoyi qilib, bir eshitib qolganmisiz, farzandlar baribir san'atkor oilasida san'atga qiziquvchilar bo'ladi deb? Bilasizmi? Yo'q. Qatta o'g'limda umuman xirgoyi qilish unaqa nimalari yo'q, lekin ularni qiziqishi matematikaga ko'proq, katta o'g'lim. Matematika aniq fanlariga ko'proq nima qilganligi uchun. Kichkina o'g'lim o'zi Uspenskiy nomidagi musiqa institutida o'qigan, fortepianoda 5 yil o'qidi, undan keyin yana orada 5 yil o'tgandan keyin yana kollejga qaytib nima qildi. U yerda bitirgandan keyin teatr institutiga kirib o'qidi. Qisqasi, hozir bu yo'nalishini o'zgartirgan milliy universitetni bitirib, hozir shu yo'nalishda ishlab turibdi hozircha. Lekin uyda fortepiano chop turadi, saksofon chaladi. Ashular o'zi estrada, milliy jahon estradasi chiroyli ovozi bor, ijro qiladi. San'atni yaxshi tushunadigan tahlilchilar guruhi uyda bor ekan demak. Qaysi sohada bo'lmasin, o'zi san'atga ixlosi baland bo'lsa, bu zarar qilmaydi nazar. Albatta, didi yuksak, ko'ngli bir go'zal bo'ladi san'atga moyil insonlarning. 20 dan ziyod muxlislar Fig'onki ashulasini so'rashyapti, undan tashqari Tanovorni so'rashyapti. So'nggi qo'shiq sifatida qaysi qo'shiqni ashulani ijro qilamiz? Murojaat opa. Tanovorni ijro qilamiz, adashmasam. Marhamat. Tanovorni endi ulardan oldin Tanovorni
aytilganida shuning uchun ularga va'da berib qo'ydik. Tanavor ijro qilib beramiz. Barcha muxlislar uchun, demak, tanavorni birgalikda tinglaymiz. Офарин. Офарин. O'zbekiston xalq artisti, sevimli san'atkorimiz Munojat xonim Yo'lchiyeva bo'ldilar. Fayzli oqshom dasturida hamda professional sozandalar guruhi Ahmadjon Dadayev boshchiligida salomat bo'ling deymiz. Jonli ijrolar uchun katta rahmat. Munojat opa, bugungi ishtirok uchun katta rahmat. Juda ko'p savollarni bera olmay qoldik, to'g'rimi Timur? Bir soat ko'z ochib yumguncha o'tib ketdi. Savollarni azizlarimiz o'zlariga yetkazib qo'yishga va'da beramiz. Albatta. Va nasib bo'lsa yana ko'rishamiz va bugun o'zbek san'atining
eng yirik ustunlaridan biri Munojat xonim Yo'lchiyeva bilan suhbatda bo'ldik. Xizmatingizda esa Gulyusxon Hamidova hamda Timur Kubayev bo'ldik. Nasib bo'lsa yana ko'rishamiz. O'zingizga tilaklaringiz marhamat Munojat opa, muxlislaringizga xayrlashuv so'zlaringiz. Avvalambor barcha muxlislarimizga sog'lik, salomatlik, uzoq umr tilab qolaman. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Hamma neki nimarki niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yetsin. Yana yaxshi kunlarda didorlashish nasib ro'za aylasin. Aytganingiz kelsin. Rahmat. Butun xalqimiz nomidan aytamiz. Baxtimizga sog' bo'ling, siz ham hamisha san'atimizda mana shunday porloq yulduz bo'lib yuring hamisha. Yana fayzli oqshomda kutamiz. Rahmat. Azizlarimiz, kelasi dasturgacha xayrlashamiz. E'tibor uchun rahmat deymiz. Omon bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Xayr.